Salam aleykum azizler. Mana shu ashyo juda ham hit bo'ldi. Ya'ni remix varianti Shohrux va Bob ijrosidagi xato qo'shig'i. Shuni original remix qilgan bola Xonsaroy Music kanali YouTube'da bor. Ularga omad tilaymiz. Yorvorishdi shularni. Har xildan ham zo'r remixlarni aynan o'sha kanaldan topsangiz bo'ladi. Mana xolisiga silkasi bor, kirib ko'rib baho berishingiz mumkin. Ashyo zo'rlaydi. I'm not